men kecha bir ishga guvoh bo'ldim bir singlimiz ikkita qizchalari bilan qolgan haligi qizchalarini dadalari vafot qilganda bularga qattiq ta'sir qilganda qoni suyulib ketib qolgan ikkala qiz ham qon yo'qotish bilan kasallangan burni qonasa to'xtamaydi bu ona bularni davolatish oziq ovqatiga o'ta qiynalib ketganidan bir odamdan qarz olib chak moshina olganda haligini tikadi ikki so'm bularga yedirsa yetti so'mni qarzga to'laydi buni uzib uzuboishga to'lab beribdi keyin men shu ayol haqida aytdim alhamdulillah shunaqangi odamlar hayron qolasiz bularni himmatiga to'qqiz yuz dollar qarzimiz bor deyishdi işte. bir kishi ikki yuzini men beraman dedi men bir odamga juda qattiq va'da qilgan edim shunaqa ish bo'lsa yaxshi savobli ish bo'lsa men sizga aytaman undan qarzim bor edi meni yani. darrov haligiga aloqa qildim yetti yuz sizga qold dedim ho'p domla hozir dedi bu haligi joyga borib boshqa qilguncha yana kartasiga bir yarim million tushibdida oxiri borib man odamga to'rt million qoldi men hijolatman yana aloqaga chiqib ey palonchi uzr so'rayman yetti yuz dollar emas sizga to'rt million qoldi haligi odam shunday xafa bo'lyapti domla men sizga ishonib yurundim umidvorlikni ko'ryapsizmi nimaga bunaqa qilasiz nimaga meni xafa qilasiz men bunaqa ishni qayerdan topaman yana bir muslim birodaringiz qarzga botib qolgan bo'lsa bir muslima singlingiz qarzga botib to'lolmay yurgan bo'lsa shuni qarzini to'lab haligindan chiqarib yuborsangiz haligi onani sotib olganday bo'lasiz bir odamga yaxshilik qilib bunaqa narsani topib bo'lmaydi ustidagi yomonlikdan ajratib olish savobini